What the fuck? Yo, hammaga assalomu alaykum obunachilar. Sizlar bilan men o'sha Shodikjon. What the fuck? Bugun juda yaxshi kun va yaxshi kun ortiga what the fuck nima deganim o'zim bilmayman. What the fuck? Eshikni ochamiz. Eshigi what the uncha bu kassaga o'xshayman. Ну unda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Aytgancha bugun Rafiyani qishlog'ida bayram bo'ladi. What the fuck? Bugun uni tug'ilgan kuni. What the fuck? Alo Shodik. Assalomu alaykum. Nimaga yaxshimisan? Men Rafiyaman. Ha, tanidim. Bugun kela olasanmi? Ha. Nima deyapti Rafiya? Bugun men tug'ilgan kunim. Bilasan, kela olasan bugun? Ha. Mendan so'rab kel. Hozir ishlarimni qilib bo'lib albatta boraman. Bo'pti. Xo'p, okey. Siz kel. Okey. Xo'p, bolalar nimagadir bugun Rafiyani tug'ilgan kunligi esimdan chiqdi. What the fuck bolalar, obunachilar. Unda kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza tezroq mana shu oyda 50 ta bo'lishimiz kerak. What the fuck, mana o'smabdi, nima qilamiz endi? Просто buni qilib, просто uyga mana tashlab kelamiz. Ну, buni bu yerga, what the fuck, buni bu yerga qo'yamiz. Va unga sovg'a ham borish kerak. What the fuck. Hop, unga mana sovg'a, baliqni tutishni yaxshi ko'radi. Bu baliq tutishni yaxshi ko'radi bolalar, obunachilar. Unda men bu yerdan so'rab olishim kerak. Hop, bo'l, o'tgan videoda ko'rgan bo'lsanglar kerak, men va qishlog'imizni merjonlarni, короче, uyini qichoq tashlaydi tomoni to'g'rirog'i. Assalomu alaykum janob mer. Ha, va alaykum assalom, Shodik nima gap? Yaxshi, rahmat. Короче, bugun Rafiyani qishlog'ida bazm bo'lar ekanda, uni qishloq, what the fuck tug'ilgan kuni ekan. Borsam bo'ladimi? Ha, albatta, ertaga idiga kelarsan-a? Ha. Bo'pti, rahmat mer. Ha, sog' bo'l. Rahmat, okey, unda chiqish joyiga. Alo, Shodik kelyapsizmi? Ha, mana yo'lga chiqdi, mana ketyapman. Bo'pti. Sog' keling. Aha, uzoq yo'l-ku, sal yarim soatga borsa kerak. Oppa, bo'lashdan to'g'riga yursak Rafiyani qishlog'i. What the fuck, mana tashlaymiz. Ha, bolalar, suvdan bitta kezib o'tsak. Oppa, oppani suvdan kezib o'tamiz bolalar. Hop, oppani. Hop. Ha, bolalar, unda men yetib borgunimcha videoni to'xtatib turaman. Hop, bolalar, mana biz sovg'asini oldik Rafiyani. Faqatda keldik, kirish qismidan kelishimiz kerak edi. Yo, what the fuck? Shodik, qalaysiz, yaxshimi? Da, men ham yaxshiman. Ha. Unda ketdik, stol bezatamiz siz. Ha, tug'ilgan kunlaringiz bilan. Ay, atab tushish Shodikjon deganim. Bu yoqqa qarab turing. Da, sizga mashina olib keluvdim. Kam bo'lsa ham katta o'rnida ko'raverasiz. Men yaxshi ko'raman uni. Ha, bilaman. To'xtang. Vah, ketdi. Qaysi edi uyingiz? Mana. Esimdan ham chiqib ketibdi. Unda nima uyingizni o'zgartirishni kutibsiz? Da, men hali mana shu kerak narsalar bor. Men narsalarni olib, ularni qilib bezatamiz, короче. Ketdi. Unda, what the, men og'ribman. Bu yerda yo'q. Yaxshi ketdi. Rafiya, Bafiya Minecraft. What the fuck bu? Hop, qayerda bezatamiz? Merdan so'rab olaylik, merdan. Assalomu alaykum mer. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum assalom. Shodik va Rafiya nima gap? Короче, bugun Rafiyani tug'ilgan kuni, bilasizmi? Da, bugun men tug'ilgan kunim. Bilasizmi? Da, bilaman. Unda, короче, biz mana bu yerda stol bezatmoqchimiz-da. Kechqurungi bazmga siz ham kelarsiz unda, to'g'ringizda. Hop. Boraman Shodik, rahmat, короче. Okey, yuring Rafiya, ketdi. What the fuck bolalar, obunachilar, unda kanalga obuna bo'lib qo'yinglar Rafiya uchun bolalar. What the tashlaymiz. Siz tashlaymiz bo'ldi. U mana bilan ekib qo'yish kerak. Menga anuni nima deydi? Kichik eshikni bering. Eshikchalar mana bunaqami? Eshikni, ha. Ke, bering, Gilam. Oppani, bularni stol ustini mana bezatamiz. Okey, давай. Hop, unda tezlashtirib yuboramiz. Короче, jiddilar, hozir men Rafiya MC'ni chaqirib kelaman. Joyi zo'r bo'ldi bolalar. Ey, what the fuck, boshlashani. Oyog'im toza, xavotir olmang. Aha, okey. What the fuck? Rafiya, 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 Minecraft, Rafiya, Minecraft, Rafiya, Minecraft. Bafiya, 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 qarang. Oh, jigar shohrodik, nima gap? Ya, assalomu alaykum. Yuring, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Ketdi, e. Ya, rahmat. E. Keling, keling, keling. What the fuck? Happy birthday to you. Ah, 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 ah. Happy Rahmat, birthday ey. to you. Yeah. Ah, ah, ah. Mana shu joyimizga qo'yib yuboramiz. Happy birthday to you. Ah, happy birthday to you. Ah. Rafiya. Tabriklaylar. Tabriklaylar. Ah, rahmat, короче. Rafiya sana bizani qishlog'imizga judayam katta mehnat qilib keldi. O'shaning uchun senga katta rahmat. Rahmat, jiddilar qishloq. Короче, men ham rahmat demoqchi edim. Sizni meringiz kelganmi? Ha, meni merim o'tiribdi. Ana, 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 mana, mana, mana. Ikkita mer bir-biri bilan gaplashib o'tiribdilar. Mana, mana sizni meringiz bo'lsa kerak. Ha, Mana ha. beri. Assalomu alaykum, Rafiya, tug'ilgan kunlaringiz bilan. Men u yerda chiqishini berib boraman, deyapti. Ha, da, da, rahmat sizga ham. Ha, okey. Короче, ovqatlarni yeyishni boshlaymiz, bolalar. Давай, big. Va, bunday big'illatib yuboramiz. Mer, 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 ushlang mana sizga. O, maza, maza, вот. Вот. What the op, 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 op. Ah, mazza. Shudik. What the Qishloqqa fuck? sizlarga от души rahmat. Да, да, да. Unda hozir xayrlashib qo'yamiz. Bolalar, hamma hammaga xayr, obunachilar. Короче, biz Rafiyani tug'ilgan kunini o'tkazib olishimiz kerak. Bo'pti, Rafiya, meni ham obunachilarim kutib qoldi sizni tabriklashingizni, tabriklashimizni. Короче, kommentariyani Rafiyani Minecraft tabriklaymiz deb to'ldirib tashlaymiz, obunachilar. Uni unda xayr. Xayr, obunachilar, sog' bo'ling.